いよこのスワッグ。俺たちにしかないスワッグ。肩の力抜いて。 Hurmatli ustalar, 9 kunda, bugun 9-kun ishni yakunladik, xudo xohlasa. Mana fundamentimizni ko'rsataman. 9 xona tushdi. Подушка miz 70ga 30, fundamentimiz 60ga 50, balandligi 60, eni 50. Забор imiz bor, 27 metr. Unga ham подушка, fundament. Obyektimiz oxiri, yakun. Oxirida aytaman sizlarga necha metr chiqqanini. Hop, fundamentimiz, hisob kitob jarayoni ketyapti, ustalarimiz. Obyektimiz 144 metr chiqdi.